Siz ko'ralasizmi? Qanchalik darajada ko'ralasiz? Ha, ko'rishni aytyapman. Ko'ralasizmi? Uzoqroqdan ko'ralasizmi? Yaqinga olib kelish kerak. Hozir ko'rdim. Bilaman, ushbu videoni o'tkazib yuborasiz. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, aka, opa, singillar. Bir dona layk bosib, 5 dona kommentariy yozish shu singlimizni hayotiga arzimaydi deb o'ylaysizmi? 24 soatlik ehson yig'olmasak ham, biz sizga ishonamiz, aka, opa, singillar. Shu videoni yaxshi insonlarga ulashing. 1000 so'mdan, 5000 so'mdan Alloh yo'lida ehson qiling. Alloh taolo savob ajrini beradi, aka, opa, singillar. Ehsonning mukofoti ehsondir. Shu singlimizni ko'zlarini Toshkentda operatsiya qilarkan. Kelinglar, bugun ehson qiling. Ertaga kech bo'lmasin. 5000 so'm, 1000 so'm qayerda qolmaydi. Sizni ham, bizni ham singlimiz, opamiz bor, aka, opa, singillar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin.